O'sha ichkilik tufayli tug'ilgan kunimda bir janjal bo'lgandi. Haliyam esimda. Taxmina. Qizalog'im. Qizim. Tura qol. Tur, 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 tur. Uxlashini qarang. Do'mbog'im meni. Qara senga nima olib keldim? Ayiq polvon olib keldim. Jonim qizimda shu o'zim. Qani, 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 qani. Oy, Taxmina, men seni tabriklagani keldim. Ona qizim. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Yasha. Qizalog'im meni. Jonim bolam. Tabriklayman ona qizim. Umring uzoq bo'lsin. Sog' salomat bo'l baxtimizga. Xo'p. Yoqdimi sovg'am? Juda ham yoqdi. Qizim, bugun sen uchun xohlagan narsani muhayyo qilamiz. Ona qizim, sen uchun hamma narsaga tayyormiz. Rahmat, oyijon. Bo'la qol, bo'la. Senga yana bitta sovg'amiz bor, xo'p? Xo'p, xo'p, xo'p. Voy! Qizim, qara. Voy oyi. Bu senga. O'zim oyijonim. Rosta mengami? Ha. Yoqdimi? Voy, rosta chiroyli ekan. Menga juda ham yoqdi oyi. Yarashdimi? Lekin senchalik chiroyli emas qizim. Kiyib ko'rsam bo'ladimi? Albatta. Bor kiyib ko'r. Bo'la qol. Ana qizim, yana ham chiroyli bo'lding. Oyi, o'zi chiroyli qizman-ku. Ha endi. Yana ham ochilding-da. Rahmat, oyi. Ke, qani qizim, sochingni to'g'rilab qo'yay. Xo'p. Ke. Hozir chiroyli qilib qo'yaman, taxmina. O'zim chiroyligim meni. Ana. Qani? Bu tarafini. Qani, menga qara-chi. Oyi, nimaga menga tikilib qoldingiz? Juda ham chiroylisan, qizim. Seni yomon ko'zlardan Alloh nazar asrasin. Sizni ham yomon ko'zlardan Xudo nazar asrasin, oyi. Yo'q bo'lam. Endi oying yomon ko'zlardan qo'rqmay qolgan. Oyi, yomon ko'zlar juda ham ko'pmi? Ko'p. Juda ham ko'p. Yomon ko'zlar odamni nima qiladi, oyi? Yomon ko'zlar odamni uxlab yotganida yeb ketadi. Siz axir tiriksiz-ku? Yomon ko'zlar odamni o'zini yemaydi. Yuragidagi mehrni so'rib ketadi. Shuning uchun seni ulardan asrasin deyman-da, bolam. O'sha kuni yakshanba edi. Maktabga bormadim. Dadam bozordan bir dunyo mayda chuda xarid qilib keldilar. Keyin birga dasturxon tuzadik. Sizlar bemalol yeb ichib o'tiringlar, xo'pmi? Xo'p. Ha, yaxshi. Ha,
O'sha kuni yakshanba edi. Maktabga bormadim. Dadam bozordan bir dunyo mayda chuda xarid qilib keldilar. Keyin birga dasturxon tuzadik. O'rtoqlarim bilan anchagacha suhbatlashib o'tirdik. Endi esa bunday qilamiz. Hozir yaxshi niyat qilib, puflisan. Xo'p, ayjon. 1, 2, 3. Tabriklayman taxminni. Tabriklaymiz. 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 Ay, jonim. Mayli, qani o'tir qizim. Xo'p. Oppa. Umring uzoq bo'lsin qizim. Meni savremenniy qizim. Endi esa senga zo'r narsa qo'yib beraman. Sizlar ham savremenniy bo'linglar, xo'pmi? Xo'p. Men o'shanda birinchi marta ichdim. Lekin anchadan beri ichib yurgandek, mehmonlar oldida o'zimni erkin tutishga harakat qilardim. İç kızım. Ol. Qani bola qol. Ha, ana. Mana shokolad. Ol, ye ol. Endi o'zimga qo'yaman. Ol, ko'tar yana. Qani ko'tar? Oyi. Menga qara. Olinglar, sizlar ham ichib o'tiringlar. Ol, bola qol. 1, 2, 3. Sen endi yoshqicha emassan, bolam. Katta qiz bo'lding. Ha, ichamiz. Barakalla. Ma, yana shokolad yeb ol. Oy, jonim. Oy, ye. Qani bolajonlar, olinglar, olinglar. Ob o'tiringlar. Olyapmiz. Ichkari chatirdan. Yaxshi, eslating. Taxmina. Qizingni ham bo'yi yetib qolgandir, Xurshida. Kela qo qizim. Voy, jon. Baraka, yuturanda otib. Kasiyam chiqam. Voy, assalomu alaykum. Tug'ilgan kuning bilan. Tabriklayman. Rahmat. Tug'ilgan kuning bilan. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Qo'lingni ber. O'zim taqib qo'yaman. Oho. Hammani ham Surayyoga o'xshagan xolasi bo'lsin ekanda. Ha. Ilohim, baxting ham o'zingga o'xshagan chiroyli bo'lsin. Xo'p, asal. Aytganing kelsin, do'stlar. Tabriklayman. Shunday qilib, o'sha kuni shampan, konyak ichishda davom etdim. 10 yoshimda barmog'imga qo'ng'izdek keladigan tilla uzuk taqqanman. Ichaylik. Hozir. Ha. Bilmaysizmi? Onasi. Hozir. Menga qarang, hech narsa qilmaydi. Qani, ol. Oldikmi? Ol ich. Ol. Ol, ol, ol. Ol, ol, taxmina uyalma. Taxminochka. Ol. Ol, asal. Ol, taxmina. Oyi. Sen endi katta qiz bo'lding, kichkina emassan, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Qani, qani, asal. Qani, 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 qani. Qani. Ay. Ana bo'lar ekan. Voy, molodets. Voy, qo'yam. Ana endi salatdan yeymiz, qani o'zimiz ochamiz. Oppa. Ana molodets. Ot izini toy bosadi deb shuni aytsa kerak-da. Bittada ham shu gapni chiqaramiz. Qani, Murod qo'yamiz. Qani chamiz. Qonakmay bor yo'g'imga. Nafsimga qul bo'ldim. Qolakmay xiris yo'lida yoshunga man qo'ndim. Ravonalik qildim men nayorimga vafo. Bilib ham bilmay qildim o'z-o'zimga jafo. Qani bo'ldim bu dunyoda.
چرای منگی قره کچا مهمالر آلده ده ایندالمدم سین قیسی فخم فراست بلن یاش باله که اوشه زخرنه ایچر بوتردین ها ایچرگم باسم اکی بکل شمپانس که ایچرگم من شنگم آده گوره خوزه خانه ما این ده فخم فراست که کلسک جای مندن آده دیگن جایز یوق هر حال ده سیزگی اخشب بوکب ایچیب کچی ده گرگنه یوق توره دسن اگر فراستم یترلی بوگنه ده سینه اللقه چون تازرینی بیرب قویگم بولردم نما؟ مینه یا؟ سین خالی تازرمه بیردگم باب قبسم ما چینه بارب سوگه ایتگن اسکیدن آلیب که گن جمادانینه قولینگه تتقذب اوزم جوابینه بیرب گیبارمه یه نه سینده که باقی جوخ سومگه بوگنه کوره اوشه ایسکی کارتون جمادان بوگنم یخشه من باقی جوخ سومگه بولسم سینه ایسه تونکه سن قروخ تونکه بولیب چکه دیوت گنم یوک ایکته بولنه بینایدی تخدرب قویانم ایزینن چکمسن چوندیم ایتتن بولگن قربالی که یرمیده سین خالی بولدن نما کورسنو نما یوک خدا بولده سینده که آنالرنه یر کتر بیرگنگ حیرامان آچهه سینده که الکاش ارده یشگندن کوره اوشه یر تگه که کرکتگن مفزل راک مرس اوزین مرسن افلاس توخت قزم یخشم سن رحمت یخشه من دن خفم سیز داده من آیم خفا قمسلی اچون بولده بو حق ده یترلی چه گبلشتیک ایسین ده بوسن قزم باشقه اوش زخرن آغازنگه آله کورمه چوندیمه گچرین داده جان اگر یعنی بر مرده ایچکن اینی کورسم قط خفا قلمان چوندیم خب داده جان دادم شندای دیب تنبیخ بیردلار و لیکن اوشندن کین اوزلار بلن اندرمان بوب گیددلار منگی اونچه اعتبار بیرمی قویدلار بلکی بونو اوز سبابلار باردر اوندن کین نما اوندن کین اوندن کین من ددین آلده دا پیدا بوب قگن بر آدم نکورردم اسم دانیم ده Ha, дядя Доник. Yaqin odamimiz edi. Lekin hamma kasofatlarni uyimizga o'sha boshlab keldi. Qanday qilib? Qanday qilib yaqin odamingiz bunday qilishi mumkin? Shunaqasi ham bo'lar ekan. Uyimizda sodir bo'lgan voqealarni so'zlab berishga tilim ojizlik qiladi. Ayniqsa, o'sha dyadya Donik paydo bo'lgandan so'ng. Bularni menga aytib bera olasanmi? Qo'ying, Bahodir aka, yetar endi. O'sha kunlar yodimga tushsa, haligacha bu dunyoga sig'may ketaman. Nega unaqa bo'ldi? Bu ko'rgiliklar biz uchun qayerdan kelib qoldi? Men bu savollarga haligacha javob qidiraman. Sen albatta bu savollarga javob topishing kerak. Bundan o'zingga tegishli xulosa chiqarib olasan. Xulosa? Men uchun endi hammasi kech bo'lgan, Bahodir aka. Unday dema, taxmini. Sen hali o'ngulidan bir guli ochilmagan niholsan. Qo'ying bu gaplarni. Siz hali men haqimda hech narsani bilmaysiz. Ehtimol shundaydir. Lekin hamma narsaga qo'l siltab
ko'r-ko'rona umr o'tkazish bilan ish bitmaydi taxmini. Bilmadim. Bir kam dunyo degan gap bor-ku, Bahodir aka. Xudo o'zi uni bunday, buni unday qilib yaratgan. Nasib etganiga shukr qilib yashashdan boshqa choramiz yo'q. Fikringga qo'shilmayman taxmini. Biz yashab turgan dunyo aslida mukammal dunyo. Ammo uni o'zimiz yemirib, kemirib, kemtik qilib qo'yamizda, keyin uni bir kam dunyo deymiz. Vaholanki, hech kim osmondan donishmand yoki jallod, taqvodor yoki fohisha bo'lib tushmagan yerga. Bu dunyoda har kim o'z yo'lini o'zi belgilaydi. Kimdir Rahmonga ergashadi. Kimdir esa shaytonga. Shaytondan xabarim bor. Lekin Rahmon deganingiz nimasi, Bahodir aka? Sen avval o'zing bilgan shayton haqida gapirib berchi. Shaytonmi? U meni ko'zga ko'rinmas do'stim. Meni yolg'iz qoldirmaydi. Doim ergashib qo'riqlab yuradi. Ko'chada ham, uyda ham, hatto yotganimda ham. U men bilan hazillashadi, qitiqlaydi. G'alati-g'alati qiziq-qiziq narsalarga yo'l boshlaydi. Maslahat beradi. Men o'sha do'stim tufayli g'am-g'ussalarni unutaman. 4 kunlik umrimni xursandchilikda o'tkazaman. Xudo odamlar bilan hayvonlarni ham birga yaratgan. Hayvonlar ham odam kabi yotib turadi, eshitadi, his qiladi, ovqatlanadi, lazzatlanadi va ko'payadi. Odamlar ham xuddi shunday. Lekin hayvonlardan eng katta farqimiz shundaki, Xudo bizga shuningdek aqlu farosat, o'ylash, fikrlash, yaratish qobiliyatini ham qo'shib berib qo'yibdi. Bundan ulug'roq baxt bo'lmasa kerak. Shu fikrimga qo'shilasanmi, taxmini? Ha. Barakalla. Shuning uchun ham inson ana shu yotib turish, yeb ichish, lazzatlanish, ko'payish bilan birga shular haqida ana shu narsalar ustida fikr yuritadi. Oq bilan qorani, yaxshi bilan yomonni ajratishga, o'zini pok saqlashga intiladi. Ana shu intilish paydo bo'lgan joyda men senga aytgan Rahmon, iymon paydo bo'ladi. Iymonga ega bo'lgan inson esa shaytondan xalos bo'ladi. Bu dunyoning ne'matlarini ham, tashvishu istiroblarini ham aql tarozisiga qo'yib yashaydigan bo'ladi. Bular haqida aytgan birinchi odamim sizsiz. Odamni o'ylantirib qo'ydingiz. Sen bunday so'zlarni ko'proq eshitishing kerak. Shunda qalbing ochiladi. Bular haqida qancha ko'p o'ylasang, o'sha sust iymoning mustahkam bo'lib boraveradi. Ha, bunaqa mavzuda men bilan gaplashadigan odam bo'lmaganda. Taxmina, men o'sha donina. Sizlarni xonadoningizga serqatnov bo'lganidan keyingi voqealardan deyarli xabarim yo'q. Oyim o'shandan keyin odamlari yomon ekan deb universitetdagi ishlarini tashladilar. Biznikiga maishat uchun keladigan mehmonlarning oyog'i uzilgandi. Bilaman. Lekin maishat va ziyofatlar hamon bo'lardi. Nafaqat mehmonlar. Doni va uning guruhidagi yigitlar, yosh kelishgan juvonlar kelardi. Buni ko'rardim. Faqat ana shulardan keyingi voqealardan xabarim yo'q.
Ayniqsa o'sha Doni hayotingizga qanday kirdi? Nega sen hamma kasofatlarni uyimizga o'sha boshlab keldi deding? Mayli. Eshita qoling. Menga qara. Ko'rinishim yaxshimi? Ko'rinishingga-chi, gap yo'q o'rtoq. Har doimgidek betakrorsan. Gapimga quloq sol. Ha. Bugun Nafisani tug'ilgan kuni. Men senga aytgan Doni ham sherga kelar ekan. U senga befarq qaramasligi aniq. Xavotirama. Undan xavotir olmayapman. Ha, unda nimadan tashvishdasan? Ering Doni bilan tanish ekan. Qayerdadir ulfat bo'lib olishgan. Ishni beliga tepmasin deb o'ylayapman. Menga qara, xavotir olmagin. Bilasan-ku, men erkin qushman. Bu yog'iga ham shunaqa bo'ladi. Bo'ldi, yaxshi. Unda uni o'zingga rom qilib ol. Bu qulay imkoniyat. Yuragiga bitta cho'q tashlab qo'ysang, bo'ldi. Bo'ldi, albatta. Hammasi zo'r bo'ladi. Ketdim. Yura qol. Marhamat. Rahmat. Bo'ldi. Yetadi. Uyg'otlaring. Kim bilan o'ynashganingni bilmay katta xato qilding sen, bola. Aka, sizlarni tushunmadim. Men nima yomonlik qildim sizlarga? Men odamlarimni o'sha iflos zapravkanga 2 marta jo'natdim. Yaxshigina pul ham taklif qildim. Lekin yaxshiligimni to'g'ri tushunmading. Aka, kechiring. Aka, ixtiyor o'zimda emas edi. Jon aka, kechiring. U joyni sizdan oldin Xolit yigitlari so'rab kelgan edi. Yo'q deya olmadim. Jon aka, kechiring. Nima? Senga ulardan kam pul taklif qildimmi? Yo'q, akajon. Faqat uni kimligini bilasiz-ku, Jon aka. Agar unga joyini bermasam meni Meni kimligimni ham bilmaysan shekilli. Buni bilmasliging seni ikkinchi aybing bo'ladi. Ana endi kimdan ko'proq qo'rqishing kerakligini bilib olasan. Aka, kechiring. Iltimos, jon aka, kechiring. Xato qildim, aka. Nima desangiz qilaman. Bir umr yetiz bo'laman. Iltimos. Aytchi, sen sotadigan benzin sifatlimi? Ha, har oy nazorat qilaman. Faqat kechiring. Iltimos, jon aka, kechiring. Bir umr qulingiz bo'lay, aka, iltimos. Sifatli bo'lsa, yaxshi yonadi, ha? Iltimos, kechiring. Aka, iltimos, kechiring. Aka, chiqib o'zing. Qulingiz bo'lay, aka. Hoy. Asqol, bo'lar. Uyga ofisgami? Ikkalasiga ham emas. Farovon restoraniga qaydi. Bir mazza qilaylik. Qancha bo'ldi bormaganimizga. Xo'p bo'ladi. Alo. Shef, kabob pishdi. Nima qilaylik? Hidini chiqarmasdan yo'qotaylikmi? Yo'q, aksincha yo'qotmanglar. Hidi bemalol chiqaversin. Nima uchun? Kallayni ishlat. Hidi chiqib dushmanlarimga, o'sha lutvos holatga ham yetib borsin. Bo'ysunmaganlarning ahvoli nima bo'lishini ko'rib qo'ysin. O'rnak bo'lsin hammaga. Tushunarli, shef. Qanchada yetib boramiz? 15 daqiqada yetib boramiz, shef. Mana bu holat deganlari oxirgi vaqtlarda bizni hududda ko'p muammo tug'diryapti. Shef. Agar ruxsat bersangiz, bir to'la uni o'zini ham gumdon qilib qo'ya qolamiz.
Uni toshkentlik bir hamkorim akaxonimiz bilan yaqinligi bor. Shuni hurmati hali unga urush ochmadim. Aslida u muammo emas. U qo'rqoq, faqat pul bilan ish qiladi. Kallasi puch. Ha, tushunarli, shef. Farovonga avvallari bormasdingiz. Yangi ulfatlarmi? Ko'p savol berib yubormadingmi? Uzr. Ana shu Xolidni bir ovunib maqtanib yurgan oyimchasi bor. Xurshida degan. O'shani o'zimniki qilib olib bir ustidan kulay dedim. Zora o'yinchoqni tortib olsam, qo'rqoqni o'zi avval mush ko'tarsa. Ha, unda toshkentlik hamkoringiz oldida hurmatingiz yo'qolmas ekanda. Uni o'zi boshlasa. A, sen ham kallang ishlaydigan bo'lib qopti. A, siz bunaqa ishlarga ustasiz-ku. O'sha oyimchani ancha ketib yorgan, ko'pchilikning og'ziga tushgan deb eshitgandim. Lekin eri ham bormish. Ha, bilaman. Shuning uchun eri bilan ulfat bo'lib tanishib oldim. Bu yog'ni tomosha qilasan, erini o'zi qo'ynimga olib keladi. Sen mashinada bo'lib tur, o'zim aytaman. Sog'lik bo'lsin. Hech bo'lmasa, o'tgan safardagi o'zini ichatgandek tutib o'tir muqaddam. Muqaddam, esingdami? Sobir aka, o'tgan gal ham shunaqa ichib, mas bo'lib qolganda. Ahvolini qara. Bechoraga juda ham rahmat kelib ketyapti. Xurshidagi shunday yigit. Menga ishonmaysan? Ishonaman. Salom, salom, yaxshi kelibsizmi? Bo'ladi. Ha, rahmat. O'tiringlar. Yaxshi, xurshida yaxshimisiz? Kelmayman. To'g'ri. Yaxshimisiz? Erini mast qilib, uyga jo'natvorsang bo'lmaydimi? Ya xavotir olding-da. Qo'rqma. Uni ziyoni tegmaydi. Yana bitta ona. Surayyo, dasturxonga qaranglar. Olinglar. Ha. O, qani. Yaxshimisiz, Doniyor? Xullas shunaqa. Ay, rosa qiz nimasini aytasan, o'rtoqjon? Ha, shunaqa. O, Doni. Yaxshi. O, Doni. Xormela. Keling, o'ting. O'tiring, o'tiring. Kelinglar qizlar. Mazza qilinglar, mana bu sizlar. Doni! Hammaga salom, go'zal xonimlar, do'stlarim, ulfatlarim. Ha, yo'q. Yaxshimisiz? Ey, diqqat, tanishinglar. Bu meni eng yaqin qadrdon do'stim, ulfatim, Mr. Doni. Davramizning super jentlmeni. Tanimiz. Ol do'stim. Gap yo'q. Yoningdagi juda chiroyli qiz ekan. Uning ismi nima? Xurshi. Ismini ayt. Xurshida. Haqiqatan ham go'zal ekansiz. Xurshida. Ya'ni quyosh degani. Bunaqa go'zal qizni endi ko'rishim. Rahmat. Achkoni oshirma, Doni. Xonim quyosh bo'lmasa ham ko'ksimiz kuyib yuribdi o'zi. Xurshi, bu ering rash qilishni ham bilar ekanmi? Ha, bu chehra uchun kuysang arziydi, Sobir. Har kimda ham bunaqa quyosh yo'q. Nazarimda qo'lingiz quyoshga yetadigan yigitga o'xshaysiz. Bir kun bo'lib ochilmadim o'zyorimga. Yalchimadim xiyonatni.